Assalamu alaikum, aziz obunachilar. Mana sizlar bilan bugun biz uy sharoitida ayron tayyorlashni boshlaymiz, o'rganamiz. Ha, bizga kerak bo'ladi mana 1 kilo suzma, qaymoqli bo'lsa yaxshiroq. 3-4 dona olma, rihon barglari va qaynab sovigan suv kerak bo'ladi. Kengroq idish topilsa yana yaxshiroq bo'lar ekan. Unga tabga ko'ra tuz qo'shib olamiz. Ko'pirguncha aralashtirib olamiz. Yaxshilab aralashtirib, keyin yaxshiroq chiqadi. Bir kilo suzmaga 4 litr, 5 litr atrofida suv ketadi. Suyuqlikka qarab, o'zingizga tavsiyalarga qarab, suyuqroq, quyuqroq tanlang.
Bye.